Popülerni bo'lishi shunaqa ahmoqliklar ham qilish kerakmi? O'zi Maqsad. zamon talabi ochiq gaplayman. Zamon talabi to'lka dol bo'lib bo'lishi kerak. Uzr. Lekin shuni aytmasam, shu ko'p odam tushunmadilar. Zamon talabi to'lka sen rekka chiqishing uchun ijtimoiy tarmoqlarda to'lka dol bo'lib bo'lishing kerak. To'lka dol bo'lib video olishing kerak. Og'zingdan chiqadigan so'zlar. Kechirasizlar, rahmat. Rost ekan. Rost ekan. To'lka yemidan neto bajlarni, neto qiliqlarni, neto so'zlarni ishlataverishing kerak, qo'yaverish kerak. U kачество emas, sifatda emas. Sifatli ishlar, bu narsalar hech qachon urg'u oldinadi. Bu narsalar to'lka estetika, bu narsalar kommunikatsion nuqtasidan chiqib shu narsalarni qadri boradi. Hozir u narsalarning qadri yo'q. Qadri bo'lmasam kerak. Faqat shu yemagan narsalarni qo'ysang, Faqat odamlarga qiziq. Bachkana O'shani ditski narsalarni ijtimoiy tarmoqlarga joylaysan, sen trenddasan. Sana hamma doniydi. O'shan shu qo'shimcha qiladigan bo'lsam, bunday qilib yurgan sarsarashlar bor. Lekin ichida ditsichilik atib, ishi zo'rlar ham bor. Ditsichilik atib yurib ishi zo'rlar ham bor. Prosta endi ular haqlaydi donilashdan. Biroq qiziqqan ekan. Biroq rosa bizni podkastimizni buzishga harakat qilyapti. Biz e'tibor bermaymiz. Yo'q, bilmadi vosita. Beparasat deb qo'yamiz, bo'ldi. Endi ham yuzini donitganlar, misol bachkana ishlar bilan. Bachkana ishlarni atib, haqiqatda ishini to'lab bor. Buni ham biljak biladi. Hozir odamlarga yuzing donilsa, sen u bo'lsang, joylarda bir neto bilib olsa, bilan u bo'lsang o'zi bo'ldi, shuni o'zi yetadi. Hammasini paxtan qo'yadi. Neto olasam, yaxshi qirqasam, yaxshi xizmat etsam, yaxshi sartarash olasam. Biz umuman qiziq yo'q dedik. Umuman qiziq yo'q. Pofiga nada dedik. Ashuni to'lsa, olg'a bosing. Olg'a dalbayiblar dedik. Bizda dedi, nimasi gashi mumkin, lekin bizda dalbayiblar degan oshuning gapi. Chingizi gap shu. Endi gapingizni ma'nosi shuki, agar prosmotr, podpischik yemoqchi bo'lsa, cringe videolar qilaverish kerak. Albatta. Shu yegan narsalarni qilsa, o'sha populyarni bo'lib ketadi. Albatta. Boshqa variant yo'q hozir, dalni paytda. To'lka shu. Akkuratning kulturning video aytib, odavri olib bo'lmaydi. Chunki buni men ham qilib ko'rdim, Toshkentda biroz insonlar ham qilib ko'rdi. Shu farosatdan keyin bo'lganmi deyman, qulosim. Nimalardan ham qilib ko'rdilar u narsani. Men ham qilib ko'rdim. Yeydi, yemajagi yo'q. Lekin biljagi biladi, tushunadilar. Ha, bu kulturni, akkuratni, chista, sifat bilan ishidi bu dedi. Biz ham misol uchun shortiklarda ishlaymiz-ku, o'sha bittalarni atib reper olib boshqa olib. Akkuratni, skromni, shu tinch osoyishta olamiz, xizmatni bilamiz, servisni bilamiz, bo'ldi. Bizga nima muhim? Servis muhim. Ya boshqalarga servis emas, montaj muhim. Video muhim. Kontentni dabdabaligi muhim. Dabdabaligida yana dabdaba emas, dabdala musori chiqqanligi muhim. Defchiligi muhim. Kimlarnidir o'shanning. Endi odamlar, barberlar, endi boshqa blogerlar ham kim bo'lsa ham o'zini maqsadiga qarab, agar o'zini yaxshi tomondan tanitmoqchi bo'lsa, sabr qilib o'tiraveradi o'sha bittaga. Agar auditoriya kamroq, lekin klient sifatli bo'ladi. Klient sifatli. Agar объемный katta massa odam kelishini xohlasa, yemagan videolarni qilib kuchayishi kerak. O'z bilan o'zi o'tirib gaplashgandan qo'ya beraverish kerak. Har xil boshqalar o'tirgandan qo'ya berish kerak. Video bormi olaverish kerak, qo'yarish kerak. Sarvar aka, sizga katta rahmat, Morisga, Karabilga katta rahmat.